Holat o'zgarmaydi, munosabat o'zgaradi. Muzokaradagi eng asosiy maqsad insonlarning munosabatini sizning munosabatingizga to'g'ri keladigan yo'nalishga yo'naltirish. 17-iyun juma kuni E-faktorda soat 18:30 dan 23:30 gacha praktikum bo'lib o'tadi. Xudo xohlasa shu mavzuda albatta E-faktor muxlislar bilan suhbatda bo'lamiz. Ko'p insonlar o'z oldiga qo'yilgan maqsad bor. Ba'zida muzokarada yo ayolimiz bilan, yo farzandimiz bilan, yo xodimlarimiz bilan, yo hattoki hamkorlarimiz, pastavchiklarimiz, klientlarimiz, mijozlar bilan deyarli har kuni biz hayotimiz muzokaradan iborat. Va bizning mijozlarimizni, hamkorlarimizni asosiy maqsadi siz bizi mahsulotimizni, xizmatimizni, biznesimizni sotib olishga qaratiladi. Xodimlarimiz 10 ming dollarlik, 50 ming dollarlik, 100 ming dollarlik, 1 million dollarlik, 100 so'mlik, 1000 so'mlik, 100 ming so'mlik, 1 millionlik, 100 millionlik sdelkaga har kun deyarli kirishadi. Har xil ko'rinishdagi sdelkalar bor, har xil ko'rinishdagi provodkalar bor, har xil ko'rinishdagi oldi-sotdi kelishuvlar bor. Buni orqasida eng oxirgi dajimmi sotuvchilar yoki siz yoki biz hal qilishimiz kerak bo'lgan holatlar bo'ladi. Ba'zida zo'r sdelkani qo'ldan berdim-da deb aytaveramiz. Mana shu ketdi qo'ldan. Shunda chayna beruvdim, yuta olmadi bolalarini. Tayyor kelgan klient bo'ldi, qochirib yubor dedi. Butun toat ibodatimni yo'qqa chiqarib yubordi xodimlarini. Pishib turgan klientni qochirib turib yubor dedi. Bu muzokara. Samarali muzokara oborish sirlaridan yo bexabarligi yo bilib bilmagan holda qiladigan xatolarimizni omillariga juda bog'liq. Ba'zida oddiy uzoqqa bormaymiz, hamkorlar bilan strategik kelishuv kerak. O'zi salohiyati bor siz aytayotgan g'oyani. U salohiyatni ishlatsa tilla, ishlata olmasa tosh. Mani gapimni olmaydi. Mani gapimni eshitmaydi-da. Yoki u yoki bu hattoki mana shu kecha kunduz mani oldimga bir ikkita do'stlarimiz, tanishlarimiz kelishadi qizinika, vodiyda mana qilib loyihani boshlayapmiz, palonchi odamni gaplashib bering. Axir o'zing gaplashmaysan siz salohiyatimga. Muzokarani men bora olmayman. Yoki mana tarixiy ahamiyatga ega bo'lgan ishlarda shogirdimiz Odiljon litsenziya olishim kerak yoki deylu. Universitetda kelishuv, gaplashuv juda katta summa haqida. Yillar davomida puxta kelishuv haqida turibdi. Bitta muzokara. Muzokarada qaysi xarizma bilan boshlash kerak? Muzokarada qanaqa podxodda ishlash kerak? Qanaqa strategiyani tanlash kerakki, siz xohlagan maqsadga erishish uchun, siz xohlagan natijaga erishish uchun. Eng asosiysi, siz biz xohlagan natijani qo'lga kiritish uchun faqat va faqat jangga muzokara maydoniga chiqqanda ish hal bo'ladigan nuqtasi keladi. Muzokaragacha qiladigan sababi boshqa omillar juda ko'p omillar bor. Lekin butun omillar yo'q qilib yuboradigan, butun omillar xaga chiqarib yuboradigan juda ko'p boshqa omillar. Muzokaraga kirmoqchi bo'lgan insonning salohiyati. Muzokaraga dialogga kirmoqchi bo'lgan insonning xarizmasi. Uni oldingi shaxsiy brendi, korporativ brendi, hattoki qasanga to'g'ri kelgan gap qusanga to'g'ri kelmaydi. Aynan sizni holatingizda kim bilandir uzoq yillik shartnomani qilmoqchisiz, kim bilandir arendaga kelishmoqchisiz, kim bilandir narxini talashmoqchisiz, kim bilandir usloviyani talashmoqchisiz. Qaysi holatda qanaqa shaxmat o'yiniga o'xshaydi? Siz bu yoqqa borsiz, bu yoqqa boradi, bu yoqqa borsiz, bu yoqqa boradi. Muzokaraga kirishdan oldin qanaqa dialogga tayyor bo'lishim kerak? Jangga, ringga chiqishdan oldin, chempionat mirada oxirgi hal qiluvchi o'yindan oldin tavariski match boshqa-boshqalar bo'lishadi-yu, sparinglar qilishadi-yu. Bu ham shunga o'xshaydi. Juda qadrli, qiymati baland bo'lgan dialogga kirishda muzokara olib boruvchining xarizmasi, muzokara olib boruvchining dialogi, muzokara olib boruvchining muzokaragacha bo'lgan amallari, qadamlari juda muhim. Va hattoki siz hal qila olmaydigan ishni kimni qo'l bilan qachon qanaqa hal qilish ham juda muhim rol bo'ladi. Albatta bular haqida Xudo xohlasa shu 17-iyun juma kuni azizlar
En faktörde 118. praktikum karayın. Hazır bilen fakat praktikumlarımız özü 118'de praktikum oldu. İntensif tadbirlarımız, ertelepten keç-keçe bölgedeğin tadbirlarımız adaşmasam 52'ye yakınlaşıp kaldı. Bu degeniz halken 160'dan ziyat 170'ye yakın maşınakı tadbirlar bölgen. Bu insan organizmi gökşegen. Bugün yürek hakkıda, ertek göz hakkıda, kim buyrak hakkıda, kim poşka hakkıda, kim başka cüde koplab amiller hakkıda mavzularını kotarganız değil. Xudo xohlasa şu cuma kundagi tadbirimizde albatta muzokaralar hakkıda gaplashamiz. Siz biznesingizda tarixiy ahamiyatga ega bo'lgan qarorlarni qabul qilishda aynan muzokara roli qanchalik muhim. O'shalar hakkıda o'zingiz fikrlaringizni kommentarlarda yozib qo'ying. Savollaringizni yozib qoldiring. Aynan muzokarada nima sizni qiynayapti? Muzokarada qanaqa yechimlar? Hasan aka siz bo'lsangiz mana shu muzokarani qanaqa qilardingiz? Qaysi muvaffaqiyatga erishgan muzokaralar bilan duch kelgansiz? Qaysi muzokaralaringiz, peregovorlaringiz provalni bo'lgan? Boshqa til bilan aytganda yegan yoki yemagan, o'xshagan yoki o'xshamagan, eplagan yoki eplamagan muzokaralar bilan deyarli har kuni qiz uzoqqa boringiz, hattoki ba'zida farzandlaringiz keladi, jonida mashinistga olib kirib qo'ying yoki bu yoqqa kirmayman, bu yoqqa kiraman. Men bu qizga uylantirib qo'ying, unga uylanmayman, bunga uylanmayman. Ada, men sport zalga qo'ying yoki ayollar keladi, siz men bu mebel emas, bu mebel olinglar. U qaror emas, bu qaror. Bu hammasi hayotimiz har kun muzokaradan iborat. Hattoki mana mana shu videoyimiz ham natijasi muzokara. Bu videoda, natijada, savolda albatta siz qaror qabul qilishingiz uchun Hasan aka sizga effekt projektori degan ibora bor. Nima qiymati baland, qadri baland bo'lgan g'oyani yetkazishlari ertaga bu 118-chi tadbirda sizni kelish yoki kelmasligingizga ta'sir qilishi ham bu ham bir muzokarani, perigavorni ma'lumotni sizni qaror qabul qilishingizni bir yorqin yechimi. Tadbir xudo xohlasa 17 iyun kelayotgan juma kuni 18:30 dan 23:30 gacha bo'ladi. Tadbir mavzusi samarali muzokara olib borish sirlari. Bu biznes egalariga, biznes rahbarlariga, biznes tijorat bo'limi hamkorlar bilan, pastashiklar bilan, klientlar bilan, dillerlar bilan hamma muzokaraga kirishga aloqasi bor har qanday muhim, hattoki farqi yo'q, tekshiruvchi organlar bilan ishlaysizmi, chet ellik hamkorlar bilan ishlaysizmi, sizni interesingizga mo'ljallangan savolga javob olish sizga qiymati baland bo'lsa, demak bu siz uchun. Kim uchun emas? Siz oddiy bir qanaqadir dizaynerskiy bo'limdagi xodimsiz, hattoki dizaynerskiy bo'limdagi xodim bo'lsangiz ham, aka mana shuncha toat ibodatim yo'q qildingiz, zo'r dizayn bo'lgan desangiz, yo'q menga yoqmadi deb tursa ham keltirib berishingiz muhim. Lekin qiymati, qadri baland albatta. Har qancha zilka narxi, har qancha bugun siz bilan gaplashgan odamlar siz bilan dialogga kirayotganda uni muhimligi haqida albatta bu temada gaplashamiz. Biznes egasi sifatida kim bilan perigavor qilishimizdan qat'iy nazar, biz biznes egalari, rahbarlari, xodimimiz qaysi uyrunda bo'lishdan qat'iy nazar, hattoki mana hozir bu syomkani tasvirga olayotganimizda Asilbek ketamiz, shogirdlarimizni ham kadrga qo'shishingizni iltimos qilaman. Bu ham muhim. Chunki bu xodimlarimiz ham hattoki Hasan akamning anonsini ko'rdim. Sen meni ishontir muhabbatingga degan ma'noda telefon qilganda klient qochirib yuboradi. Ba'zi holatda. Kompaniyalar, biznes egalari yaqinda mana nimalar bilan gaplashaman. Uy bizneslarini, chekaplarni qilyapmiz. Xodimlarimni bunda telefon qilganimda xarizmasini ko'raman, salohiyatini ko'raman, abayanisini ko'raman. İçide mayo ili ne mayo, yoki boshqa til bilan aytganda yedi yetma yemadi, sotdi yoki sota olmadi. Esida bo'lsa sotuvchilar xatosi. Aslida sotuvchilar degani siz bilan biz u yoki bu mahsulotni xarid qilishimiz uchun, u yoki bu xizmatni xarid qilishimiz uchun borganda kompaniyani yuzi bo'lgan insonlar. Men sizga mana shu choyningni sotib olasiz yoki sotib olmayman yoki sotib olmayman. Qanaqa uslub edi gaplashishimiz. Qanaqa shartlarda kelishimiz mafiya dialogga kirgan insonlarni samatsenkasidan, probegidan, tajribasidan juda muhim. Sizga 100 so'mga kelishmagan narsani ularga bepulga beraman. Mana ko'zingizlarning oldida Jalinga loyihasini sotib oldik. Ular kelganda
100 sumli salohiyat bilan keldi, 100 ming sumli salohiyat bilan ketdi. Hattoki dialogga birov shaxmatga o'xshaydi muzokara. Birov 100 sumli peregovorga kelgan odamga 100 ming sumlik salohiyatini olib qolish uchun nima berdik? Nima strategiya qildik? Qandoq qilib 70 ming dollarga olgan barimiz yana 50 mingga berib ketdi. 10 ming ham 5 ming ham o'tmayman degani 50 mingga beringlar, men roziman deb. Qandoq qilib yana 2ta 150 ming dollarlik abarini O'zbekistonga berib ketdi. Qandoq qilib salkam 2 milliardlik grantini oldik. Bular hammasi muzokara. Bugun O'zbekistonga Tesla'ga o'xshab jalinga loyihasi kelganini o'zi va muzokaraning natijasi, muzokaraning tipi, muzokaraning uslubi, muzokaraning atmosferasi, muhiti, har bitta detallari u katta salohiyatini olib qolishga oborildi. O'shancha xodimlar ertaga ba'zida ishlatsa tilla, ishlata olmasa tosh, salohiyat o'sha, lekin ishlata olish yoki ishlata olmaslik keldingiz. Sim-simga o'xshab, ichida 100 mingta tilla tanga bor. Kimdir bitta bilan ketadi, kimdir 100 mingtani olib yana 200 mingtaga qarzdor qilib ketadi. Shu bizga O'zbekistonga kelgan jalinga loyihasini jalinga global yoki o'sha asoschilar bilan gaplashganimizda ham eski bergan abarimiz bizga uchun qulay bo'lgan usloviy deb oldirdik. Ham yana 2ta O'zbekistonni shourumi uchun oldirdik va O'zbekistonni qanaman degan salohiyatli rahbarlar bilan uchrashuv tashkil qilib, ulardan salkamda 1-2 milliardlik grant olishimiz faqat va faqat bu salohiyat va muzokara, diplomatiya, munosabatlar, shaxmat o'yini shedevri natijasida bugun O'zbekiston juda katta imkoniyatlardan foydalanmoqda. Ba'zida xodimlarimiz o'sha salohiyat bor, shu salohiyatni olish va ololmasligi faqatgina muzokaraga kirmoqchi bo'lgan xodimlarimizdan bor. Bugun siz bilan biz kompaniyamiz savdolarni 100 sum plan qo'yamizmi, 1000 sum plan qo'yamizmi, 100 ming qilamizmi? Faqat va faqat uski zonasi o'sha sotuvchilarimiz. Uski zonasi kompaniyamizning yuzi bo'lgan xodimlarimiz. Uski zonasi kim peregovorga qilyapti? Mana e'tibor qilsanglar, oddiy bizani infaktor misolda katta salohiyatli B2G sektorida, B2B sektorida katta-katta klientlar kelganda peregovorga kim kiradi? Hasan akadan tashqari har doim nimaga erkin ekan ishga oldik? Salohiyat bor, peregovorda xarizma bor, backend bor. Lekin gap yoshda emas, gap boshda. Javohir va Dildorani xohlagan vazir, xohlagan viloyat rahbari, xohlagan hokim, xohlagan odam oldi olib kirsam uyaltirmaydi. Chunki peregovorda eshitish san'ati bor, savol berish san'ati bor, qobiliyati bor va bular bilan gaplashgandan keyin bo'ldi. Bizga bir haftalik, mana Uztelecom misolida bir haftalik biz o'quv kursini sotib olamiz deish uchun bularni kirib, o'zining ishini bilishi, knowledge about the product. Knowledge about the market. Knowledge about the competitors. Hamma sizni boshqani o'zini kompetensiyasi muhli nimani sohani bilishi ham bu juda kuchli. Sohaga kirasiz, peregovorga kirasiz, shunday ikkita uchta savol berib salohiyatingizni bilib oladi. O'shuncha bugun kompaniyamiz yoki korxonamiz qanaqa biznesga kiryapti. B2C sektoriga kirsak boshqa xodimlar kerak. Kartinkada sotuvchilardan bog'liq narsa yo'q. Shampun o'tganimda o'tdagi qizlar boshqa. Management by objective, management by value yoki management by instruction. Mana bizda hunterlar uchun boshqa peregovor navikalari deydi, mahoratlari kerak. Fermerlar uchun boshqa mahorat kerak. O'shaning uchun Dexta ham hunterlar bor, fermerlar bor. Infactda ham hunterlar bor, fermerlar bor. Yoki key account managementlar bor, oddiy account managerlar bor, oddiy prosta managerlar bor. Ключевой juda katta salohiyatli, qiymati baland, narxi baland, сроки длинной продажи bo'lganda xodimlar salohiyati. O'shancha ertaga kelganda o'zi qanaqa nimalarimiz bor, klientlarimiz bor. Qaysi klientga qanaqa xodim qo'ysam bo'ladi? Uzoqqa bormaymiz, operatsiyaga o'xshatamiz. Operatsiyaga otamiz borsak, operatsiya qismiga o'sha eng zo'r doktor keladi. Lekin eng zo'r doktor kapilnitsaga yoki ukol qo'yishga yoki perevazkaga kelmaydi. Biznesda ham sotuv jarayonida ham xuddi shunaqa joy bor. Ahotada miri jibotni ko'rsak, kishlab uzib beradigani bor. Keyin sekin uni maydalaydiganlari bor. Bu uni vazifasi faqat snayperga o'xshab uzib beruvchilar bo'ladi perevazkada. Kishlab berguvchilar bo'ladi.
bo'ldi, bu odam faqat snayper, bitta otib berish kerak. Axotnikka o'xshab kuchuklari borib unda olib keladi-yu qishlani. Qolganini boshib olib kelishga o'shanchuk kompaniyada ham, korxonada ham bular zo'r salohiyati bor xodimmi, yonida barcha assistenti yoki bunday tajribalari shunchaki bir dogor olib chiqib bering desa, o'zi sizda katta salohiyat chart emas. Siz dogorni olib berishingiz kerak. Chaynagan narsani yutish kerak. Lekin bu komandani igra. Bu boks emas, bu futbolga o'xshaydi. Bular oshirib berdim, bular urish kerak. Bular zashat qilish kerak. O'shuning uchun sotuv sikliga, sotuv nimasiga, siz uy biznesidamisiz? Siz nedvijimistamisiz? Mashina sotasizmi? Qaysi sohada bo'lishidan qat'i nazar, dilinni prodajamiz, korotki prodajamiz, arzon chekmi, katta chekmi, gos sektormi, boshqa sektormi, ishonavering, birja xalqimaydi, tender xalqimaydi. Shundoq keladi, bo'ldi sizdan olaman, faqatgina jon okam, jon okam, shunaqa qilib beringki, birjadan keyin anotdagi bitta ahmoq narxini yoki usloviyasi bir nima qilib, men butun qilgan toat ibodatim yo'q qilmasin, siz mahsulotingizni men olishim kerak deb ketishi shu perigovordagi kompaniyaning yuzi bo'lgan sotuvchisi yoki biznes egasi. Mana bizada ham men faktida yuzlab, minglab insonlar bilan gaplashamiz, oxirgi paytlarda e'tibor qilsanglar, Hasan aka, Husan aka o'zi fermerlik pozitsiyasiga yoki praktikumdagi intensivda deyarli chiqmayaptilar. Chunki fokus bo'yiga hunterlik vazifasini olib qo'yganmiz. Qolgan hamma narsadan brand ishonch, o'sha bizdan bog'liqli joyi yo'q. Biz brandimiz uchun mana shunga o'xshagan narsani qildikmi? Siz azizlar oxirgi marta infaktor praktikum yoki intensiv tadbiridan 10 ta yoki 20 ta 30 tasida kelgan bo'lsangiz, bilasiz, boshidagi 30 tasida Hasan aka, Husan aka birgalashib chiqqan bo'lsalar, hozirgi 30 tasida deyarli men chiqqanim eslamayman. Chunki brand ishonch, o'shaning uchun hattoki kompaniyangiz salohiyatiga bog'liq. Kompaniyangiz SWOT analiziga bog'liq, chekap qilganmiz, qilmaganmiz. Shu showroomingizga kirsa yoki uzoqqa bormanglar, ertaga infaktorda chekap zakaz qilgan bo'lsangiz, infaktorda praktikum olgan bo'lsangiz yoki infaktorda jalinga uskunasini olgan bo'lsangiz, 500 ming so'mdan 1 milliardgacha bo'lgan sdelkalarimiz bor-da. Eng arzon sdelkamiz 500 ming. Eng oxirgi sdelkamiz mana 1 milliard. Bitta sdelkadan 1 milliard pul tushdi. 1 milliardli sdelkada boshqa odam, 500 millik sdelkada boshqa odam talab qiladi. Odam berayotgan pulida risk qilayotganida qarab kim bilan perigovor qilishi juda muhim. 1 milliardli sdelkada yosh balani qo'ysangiz bo'ldi, uxladi. Abarudni o'sha-o'sha, lekin sdelkaga kim kiryapti? Perigovorga kim kiryapti? Men kompaniyani sotib olamanmi, sotmaymanmi? Biznesni, korxonani, loyihani. Men bularning salohiyatiga, brendiga ishonamanmi, ishonmaymanmi? Men kelganda mana qanaqa kutib oldi, hattoki mana hozir dildora biladi yoki ertaga infaktorga praktikumga kelganingizda balkim ko'rishinglar mumkin. Hozir Impuls biznes hub reseptioni, menimcha ertaga indan sizlar kelgan kuningizlarcha o'sha buzib to'silgan bo'ladi. Nima uchun? Nima xonamiz yo'q bizda? Xonamiz bor, lekin qimmat chek sotilayotganda qimmat iPhone olayotganingizda, qimmat Mercedes olayotganingizda, qimmat Tesla olayotganingizda qaysi avtosalondan sotib olishingiz muhim. Qaysi showroomda, qaysi perigovorxonasida kirib, qaysi atmosferada olayotganingiz muhim. O'shaning uchun perigovoringizga, sdelkangizga ta'sir qiluvchi omillar bor. Sizning territoriyangizda bo'lsa, futbolga o'xshab, qanaqa salohiyatingiz bor, uni territoriyangizda bo'lsa, qanaqa salohiyat bor. Klient bilan kirayotganda sizdan tashqari nechta kontaktlar sizga yordam beradi? Oddiy borganingizda komplektatsiya qilib, promotioningiz bormi, bukletingiz bormi, flyeringiz bormi? Oddiy bo'lsa aytayapti, aka, mana bu komplimentimiz bormi? Har bitta narsa sdelkaning alomatiga ta'sir qiladi. Mandan 500 mingga praktikum olayotgan odamga bloknot bermasam ham hech narsa bo'lmaydi, lekin 1 milliardlik sdelkaga kirayotgan odamga hamma omillar muhim. Bu haligi taxta yoki qog'ozda daraxtni nima qotgan undan bolta bilan urib chiqaveradi-yu. Keyin oxiri bitta o'rganda bunday yiqiladi. Oxirgi udariz zo'r degani emas, bular hammasi kontaktlar bog'liq. Dilingni kontakt qachon dajim qilish kerak? Sizlarda bo'lsa mir jivotni ko'rgan bo'lsangiz, undan poylab turadi. Shoshmay turadi, ha, nimani orqasida. Keyin para degan o'tib chiqib bitta o'radi. Sal oldiroq chiqarsa ham qochirib yuboradi. Sal keyinroq chiqarsa ham qochirib yuboradi. Shu o'zini fursatini topib, kerakida dajim qilish ham
Bu daha muhim. Putu uçla varış. Krokodilli görseyiz, başkanı görseyiz. Bana ben şu dajimlerinin vaxtını adaşacağım bu tümür başlık kampanyanız değil ki. Bana faraz kılıyorsunuz, okka bari miyiz, kımmet değil ki, elbimiz aldı. Bari yana indeks olsun, bari yana nestvan olsun, bari yana Xonsaroy olsun, başka biznesleri olsun. Şunu check-up kılıp, şunu audit kılsam ben bilemem. Oh deyimim, bari maşette dajim kılamadı deyimim. Hali bize de Sarvar Akabiye şarkıdan geldi. Kofi break'e çıkandı, skripatçı kursu. Ben kaçmasam bu mi dedi. Ama gitse adamla damala diyor skripke de. Manda dedi profesyonelli bu alezim bor dedi şu skripke çalı otken ne odit kuvvet ama sıkılaman dedi. Çünkü sanatkar de. Bana o yok ki bu joyu kaç on borçumdan katli nazar şokurlarım bile de audit kılama. 12'de pigi koyup çıkıyorum. Fizikal evidence kanakayken, proses kanakayken, people kanakayken, pricing kanakayken. Mamda borgende kozum skanlı çıkıyordu. Oh deyim ben, maşu uy, salakiyat zoru işletse tille işlete olmasa taş. Nemege ben bunu işlete olmadı diye narsu utu uğradı. Uşan için adette geleceğe de farkı yok. Kampanyayızı keleyin, koreyin, salakiyatını kireyin. Lekin bütün kodken hama hareket o şu uyu satışke karatırladı. Şu uyu satışke kaysa 12'de pideki hata, menge aşipkege tasar kıldı dedi. Bize people hatası akıda, proses akıda. Kaysı payta dajim kılışın hakkıda. Ve kanda kılıp skripti doğru kısam. Anuz deyilken olamay olamay mı? Olasın mı? O mismi degen soğul turuş gereğmez. Bu oldu canı soğusu yoktu mu? Dillara kan doğur bir oraylı. Kaç on gayet gürüzge kılış gereği? Oysa olasın mı? Mükün mü asın hakkı deyiş? Kaysı kvarteri yoktu. Bunsun mu? Bunsun mu? Bunsun mu? Bu oldu. Kimge mülcelle olsun? Otağına gel, balla gel bunu kalan. Savol biraz bo'ldi gapi. Rasulishga ma'qulmi, u ma'qulmi? Hamma o'zingizdagi ichida izlaysiz, salohiyatni bilasiz, qachon bilasiz-da. O'sha skriptni, o'sha prodajani 10 ta klient bilan ishlagan audit qilsa, ishonuvini konversiyasini oshirsa bo'ladi. Bu perigovorlarning hammasini konversiyasi bugun sotuvchilarimiz xatosi. Esda bo'lsin, sotuvchilar xatosi. Boshqa qirasini ochardik. Bugun perigovoriga, zoominiga pogrujat qiladigan oddiy bitta temada 5-6 aspektini qilsak, o'x dey, shuncha sotilmagan xatolarimda, mana men ishlarimda muammo bo'lgan ekan degan savolga xudo xolisa praktikumda javob topishga harakat qilamiz. Sotuvda, perigovorda muvaffaqiyat omili nima degan savollar bo'ladi odatda. Mahsulot zo'r. Mahsulotni zo'r bilasiz, hard skillaringiz, mahsulot haqida knowledge about the product qani savollarga egasiz. Mana o'zim uzoqqa boraymiz, bizani jalinga kelsin misolda. Yoki Murad Buildings yoki Nesvanni uyi misolda gapiring. Uy haqida hamma savolga javob bera olasiz. Competencies, knowledge about the product deymiz. G'ish nimadan iborat, shkaturkasi nimadan iborat yoki mana bizda hozir jalinga deganda PowerPointda qilish kerak, bunda qilish kerak, mana boy prozrachni qilish kerak, oborudni olganda qanaqa akustika bo'lishga boshqa hard skillslarni hammasini bilasiz. Lekin holat o'zgarmaydi, munosabat o'zgaradi. Shuni kim gapirib berishi, qachon gapirib berishi va qanday gapirib berishi. Mana hattoki sizlarga oxirgi 3-4 kundan beri hozir mana bugun gi misollarga moslab aytadigan bo'lsak, azizlar, bizda qancha oxirgi 3-4 kun ichida butun davlatimiz ahamiyatiga ega bo'lgan viloyat, nima viloyat rahbarlaridan tortib hamma vazirlar ketma-ket infaktorga kelib ketishi bu soft skills natijasi, muammolar natijasi va ularga kim tushuntirgani esida bo'lsa, Rossiyadagi nomer 1 shu nimani sasnavatilari va regionalni razviti bo'yicha bosh rahbarlar tushuntirdi, men nima dedim? Dildora, Javohir, Azimbek, Erkin aka shadow mentoring degan narsa bor. Oldi turing, eshiting. Ora chorada Erkin akam, Dildora, Javohir turibdi. Men aytaman, Hasan akam bilan Erkin akam eshitishi bilmaylar, mana aybim. Ular gapirishi biladilar, lekin klientlarda eshitishi biluvchi ham soft skillsga kiradi. Ishonavering, prosta samimiy napravlay savollarni berib tursangiz, o'zi nimaga kerakligini aytib, o'zi javobini berishi siz sotuvchi sifatida emas, u oluvchi sifatida aytishi muhim. Ba'zida insonda muhimda mana shu yodlab olgan she'rim hammasini aytib berishim kerak deb o'ylaymiz. Ha, mana siz. Mana ko'ryapsiz, siz talqiningizda nimani oldingiz? Siz aytgandan ko'ra u aytsa u muhrlaydi. Hasan aka, mana uy olmoqchisiz. Maqsad vidinglar boshqa joyda mana bu uyni olaman. Mana bu tayonim bilan spalnim bo'ladi, mana bu zalim bo'ladi.
من بتوانم نکه کارو من تو خلاص توی لقسی و من تا قدرن کتول من و من تو این لکی سلام نکه او خروک کارو کن صوتات لکی اون خار کانچه کوب ولیگات سخلب اون خار کانچه کوب واسخشات سخلب تو ارس وولان بیریش هم صوت کس من بعضی ده زور کلینت لب نگی اپلیکند اونجا 90 20 گه 80 30 گه 70 قایده سده 70 شی گپرگان آدم 30 گپرگان آدم نن کره استوالی نیا قطعه 30 پایز گه چه سوال بیروچه آدم ده استوالی بولده ساتوچیلر سوفت سکیلز نقطه نظر دن 30 گه 70 قایده سن اگر بلگنده ایده اون تکی گن کلینت دن ایک تس کمیرسی بسه اون تکی گن کلینت دن ایک تنه ایکی برار ایکس که کمیر تورتی گاب چکارده نگه تورت بیشت آلتاس پروست عدش بکیگن باش میکن حاضر پولی بو مسلگی میکن آیسی گی آخو مسلگی میکن تش قامله لیکن ایشانو برین اون تا اوی سات واگنی کیگن دیم آزالگی پیش بکیگن لی دار قلق قزقش بلدر بکیگن آدم نه ارتا چی کم ویرسه سه بیت یا کی کتا باسه اوشان تورت بیشتی گاب چخش میکن اگر حقیقتا هم قزق اوشه یو قتلیان کلینت لر ساتو چیلر خطا سار قلب پیریگوار قلب و بیرلمگن سوالر قلب و آچل مگن تکنولوژی آرکاله سال کمی کیچ برابر 100 کلینتام 80 تا سناب قوام مس 80 تا سشو ساتو چیلر نه یکی پیری گذاشیدن خطا سار کال ساتو آمده شنو مغازین گوار از پشکیان سس کلینت سس شو تلفن آلا من دیس پیری گوار کی کند یو استرس و چهام میسس یا پراسات و چهام میسس یا مخت و چهام میسس یا آچرت کتب قوانی و چهام میسس یکی آلا من دیس یکی گپ بیر مگن و چهام میسس وی برکت آب کرد ایشت من گنم اوچین 75 دیگه نال سامسونگ تلویزیون کره وزین که تقش تره بیو که سامسونگ تلویزیون باشقه فنکسیز نیت مستم من دریل آگانی که مادم من کارتین همه آسششون یچم قدرب کلدم قیسی کارتین همه آس مخشلیگین نپرالایش سوال آرقال بیرین و اونگه سوال بیرین و بو اینسترومنتیز اوش مامان یچمین آبار مخش بگن soft skills deganda savollar asl qaysi muammoni yechim borligiga urg'u bering choyningni qaysi forfordan bo'lgani u svoystvasi xususiyati muhim emas mehmonlar kelganda juda payzli bo'ladi xonangizga yarashadida voy shunaqa bir kelin kelganda qizingizni mundoq choy damlaganda mundoq qilganda sevib qolishini bilasizmi desangiz bormi choyning narxi bilan ish bo'lmaydi وای بو گلازور دان بو سوف آنکام رامر دان یا باش خدم ماست قایس سوال که جواب بیاره یا نم مقصد تو باس وای من سوف چکتو هم شو من نخواه خواهده دیگن ده وای ما شد رسی یرشد دی وزی که کوز قوی گنده ویزد پایز بوده ما شیان مقلد دیسه بلاس مو چای نیسات با مده او سوف چیلر کتو هات کنده ویالو قامگن نرسن سات والد گپ چای نیده ماست وشان چون مقصد تر نمه مقصد تا واسه وشه تیمانو آچین قیس بولی چین چوینیک بیتی وشه وشه چوینیک لیکن 55 دادم 55 خیلی مقصد تا لده اوی وشه وشه من بندم 5 یل آلدن ککچه دام اوی آگنده شن نکرگم من بودتن قدر لکرده منم ماشو نرسان ساتو گم من حالا گچه وشه انسرانه بلمیده ولی مراد بیلدینگز بلمیده وشه انسرانه اگر اوله اوشه پایت ده خدا خلاص توی لقصیز من بطن مقلد دیگن جوین آچ کنده ایده قنچه ساتل مگم ایلاره قنچه سکیت که بیرلگن پول لاره یانه خالر ساتل مگم ایلاره قنچه این سال ده بختن داشت آز من نیسوان ده خونسرای ده مادیره ده افتسالون لار ده ساتل مگم ماشنه لار پیریگه ورگی کرگن ساتو چلرنه پیریگه ورن تو را آبارا مگن نتیجست وشان چو آرزونه، ایموتسانه و اصل لگی ایچکی گلوبین نرسانه تاپالش مذاکره چلانه این کات ما فقط هم بو سوفت سکیلز بو مالایزه بو الده پشتیم نفس اکسلو چو الده من کنگلو چون اوکه سم میدیم انسی ایشانو رو ایندب نی بیوشی لگینی کورسد چیز وشو بی تکنیچ کنه لیکن برینچ نابد بون نی بیشی لگی باش کلی گروه برسیز بو سویست و گروه و خراتیش بو سویستان بلشیز بو خرد سکیل سیز نالجی بازو پروده لیکن فراساتیز قندو سوال لبیرشیز نمگو آچیز استرائیز برینچ نابد تکیگنده اتبار قسیز
Javohirni chaqirdi, Dildorani chaqirdi, Erkin akani chaqirdi deganda, hattoki Javohir bilan Dildorani chaqirdi ishi ko'proq nima qilaman. Chunki birinchisi bilan bizani sotib oladi keyin klient. Unda mayo elini mayo deydi. Nima uchun hozir butun bir boshli reception'dan kechyapman? Reception'dagi joyi chiroyli, eng zo'r mana salohiyatli nima qilsiz? B2G sektori uchun prodaja uchun xonangiz salohiyati muhim. O'sha yerda kirganda istaralimda qilib eshitishingiz muhim. Odamni olib kelganda ular kela oldi, chaqira oldi, oxirgi dajimida chayna berganda yutishi muhim. Va hamma 3D audit sotuv qilayotganda men ko'p 50 ming dollardan katta chek sotayotgan domchilarni showroomiga borib, oh deyman. Butta 50 ming dollar olayotgan joyda mana shunaqa xonada 6 sotuvchi o'tiribdi, 50 ming dollarni bermoqchi bo'lgan odamga behurmatlik deyman. U kerakli katta xolasinikidagi xuddi aeroportda sip salonda o'tirgan kayfi berish kerak-da. Joni sog'isin, shikolad choy kofela yegan og'iz beladi, mundoq qilib xuddi styuardessalar bilan gaplashgandek, xuddi bank upravlyachisi bilan gaplashgandek samotsenkali, xarizmali odamlar bilan gaplashish kerak. Unaqa chekda sizni biznesingiz qanaqa chek haqida sotyapti? Biznesingizni boring, showroomingizni, saloningizni audit qildiring, check-up qildiring, sotuvingizga nima ta'sir qilyapti? Oddiy burunni qitiqlaydigan aroma marketingdan tortib qulog'ini qitiqlaydigan har kun kelganda nima deyman? Ko'zini qitiqlasin, burnini qitiqlasin, qulog'ini qitiqlasin. Kofesini nima uchun beraman? Ichsa ichmasa berlaring, qo'lingni sindiraman. Choy ichasizmi, kofe ichasizmi? Misini olib tashla. Choyini ham olib kel, sokini ham olib kel, kofesini ham olib kel, suvini ham olib kel. Ichmasa kel menga aytasan. Yo'q, rahmat deydi O'zbek. So'radim, yo choy ichmas ekan dedi. Klient bilan ishlab olsam ichasiz misini olib tashlash kerak. Keldimi уже sevib qolish kerak muhitingizni. Eng zo'r klientdan million dollar degandagi showroomingiz, atmosferangiz. Bilmayman, Tesla'ni avtosaloniga borgandagi, prezidentni qabulxonasiga borgandagi muhit sotadi. Sizlarni kabinetinglarni qarang. Nima uchun qilyapman? Bitta siz uchun emas, klient sizni kabinetingizga kirsa, ishonch hosil qilish. Bugungi Javohir, bugungi Dildorani salohiyatini, qiymatini, qadrini klient uni oldiga kirganda, vazir kirsa ham, hokim kirsa ham yalishim kerak emas. Chunki o'sha yerga kirganda shu bolaga munosabat shunaqa ekanmi? Bu ham muhim. Ba'zida manaman degan yuzlab kvartira sotadigan showroomga borsam, kerak, biz 5 ming dollar arenda to'lamaysizmi? Eng zo'r avtosalondan zo'r atmosfera qilishing kerak-da. Fizikal evidence muhim bo'lish kerak. Sotuvchilaringiz klient bilan ishlayaptimi? Nestbankga kirgandagi muhit bo'lish kerak. Indeksga kirgandagi zo'r bo'lish kerak. Kofe xohlasa ichsin, xohlasa ichmasin. Choy ish keladi. Men bitta Salvatiniga borsam 1000-2000 dollarga kiyinib kelaman. Kiydirib olishni pazirlashaman. Nimaga? Katta xolamiga borgandek maza qilib o'tirib, xazanaga qochaki choy bermay, kofe bermay ichsam ichmasam eng zo'r soklarni, kofelarni beradi. Va munosabat. Mana shunaqa joyga ikki kishi o'tiribmiz-da. Atmosfera yoqsa yoqmasa bu servis hamma joyi muhim. Bu oxirgi dash. Ey, joni hisobisini o'g'ring. Yoqsa chiroyli qilib beramiz deyapti. Ey, kamarim ozdim. Sal teshirtir deb kamarimni sal qisqartirgani borsam kam 1-2 ming dollar kiyinib kelaman. Ana professional deyman. Zavodskoy nastroyka kuchlida bo'ladi, tug'ma. Chunki hamma sababini qilib qo'ygan. O'shaning uchun bugun sotuvchilar xatosi emas. Sotuvchilarning rahbarini yo biznes egalarini ham xatosi bor-da. U ming zo'r muomalali bola bo'lsin, tashqi omillar ham biznesdagi atmosferalar ham muhim perigavorimizga ta'sir qiladi. Qatta perigavorni tashkil qilamiz. Kimni territoriyasida tashkil qilamiz? Ko'zga ta'sir qiladigan, qilmaydigan muhitlar, atmosferalar va xodimlar prosta istarani nima qilib. Bo'ldi, o'sha shunday siz bilan yarim soat o'tirganingiz ichida o'zi hal bo'ladi, yo oldi yo olmaganini. U juda muhim. Soft skills, hard skills va undan tashqari tashqi omillar. Bugun bizning perigavorimizni va perigavorning navigimizni ta'sir. Endi slishkam zo'r virtuoz bo'lsangiz, ustasiga farqi yo'q.
Lekin bize kana çempiyonlarımız yok. Xodimlarimizning ishini sababini qilish uchun hattoki kompaniyaga borganda uniformasi ham rol o'ynaydi. Hozir Akfa Medline'ga boring, damashli formada eng zo'r glavrachi kelsin, siz ham neni bo'lib qoladi, to'chni doktormi bu deysiz. Prokuraturaga boring, gen prokurormi yoki zam prokurormi, shahar prokurormi, boshqami, jinsida kelsin, to'chni prokurormi deysiz. U xarizma, bankga kirsangiz ham oddiy mana bitta nima edi oti restoranga kirsangiz ham bilasizu styuardessani ham eng zo'r chiroyli qizlari hammasi damashni kiyimda kelsin aeroportda yoki samolyotda ko'rsangiz davera bo'lmaydi lekin hammasi bir xil bo'lsa xush kelibsiz deydi farqi yo'q raqqosalar Alisher Fayzi konsertida Ozodbek Nazarbekovni Brionimni boshqami eng zo'r hali bilmayman brendlarni eng zo'rida hammasi o'zini brendida o'ynasin davera bo'lmaydi bu ham perekavorga ta'sir qiladi. O'shuning uchun bugun biz ertaga sotuvchilarimizni oshirayotganda perekavorga ta'sir qiluvchi omillarni ham albatta ko'rib o'tishga harakat qilamiz. Demak, praktikumda bitta qilib aytganda kompyuterga o'xshab ham software ham hardwaredan iborat. Eng zo'r kompyuter olsak-u, kompyuter torta olmasa, zo'r montaj qila olmagandek, eng zo'r kompyuter olsak-u, montajni programmasi bo'lmasa bu ham zo'r montaj qila olmaymiz. Va shu bilan bir qatorda zo'r kompyuter bo'lsa-yu, montajyorimiz yaxshi bo'lmasa, undan ham bog'liq bo'lgandek, zo'r montaj qila olmaymiz. Zo'r sotuv amalga oshirish uchun perekavorga bog'liq nima omillar bor? Ofis omili, uniforma omili, xodim omili, dajimga bog'liq omillar, tsikllarni har xil tridi analizlarni hamma qirralarini yoritib o'tishga harakat qilamiz. Shunda insonni tridi analizimda ko'rganda, puzzle o'xshab, dom kartina yig'iladi. Shu narsani borib, siz o'zingiz ofisingizda check-up qilasiz. Mani ofisimda men nima mahsulot sotaman? Men nima uchun bu mahsulotni sotganimni, qaysi omil muvaffaqiyat omili, qaysi omil mag'lubiyat omili. Men qaysi omillarni inobatga olishim kerak, perekavorim muvaffaqiyatli perekavorga amalga oshirish kerak. Bu ofisimda. Lekin aka, sizni bank prezidenti chaqiryapti. Yoki deylik vazirimiz chaqiryapti, bir millatli xabarini olayotgan ekanmiz, kelasizmi desa, siz ofisingiz sizga yordam bera olmaydi. Uje viyizda borganda qanaqa atributlar sizga yordam beradi? Qanaqa kataloglar nima qiladi? Onlayn va offline kontaktlaringiz siz borguncha sizga ishlash kerak. Siz borganda sizga ishlash kerak va siz ketganda sizga ishlash kerak. Klient bir marta kelganda bunday bo'ladi, keyin klientni razograf payti bo'ladi. Klientni dajim qiladigan payti bo'ladi. Bo'sha 3D analiz qilsanglar, xohlagan keysi misolda, biz ertaga man beradigan instrumentni audit qilamiz. Siz keladi Asan aka deydi, men abarudni sotaman. Men texnologiya sotaman, men uy sotaman, men mashina sotaman, meniki lini prodaj, meniki korotki prodaj. Meniki arzon zelka, meniki qimmat zelka, meniki uslovyasi nevigidni. Hamma sababini qilingki, xohlagan narsani puzzlega o'xshab klientga tushirish. Siz shunchaki o'zingizni salohiyatingizni audit qilib, shu narsani berasiz. Mana biza oddiy mana hozir 500 milliondan 1.5 milliardgacha bo'lgan abonentlarni sotishga yo'lga qo'ydik. U boshqa sdelka. Lekin 5 milliondan 100 milliongacha bo'lgan tariflarni sotib olamiz. 5 milliondan 100 milliongacha bo'ladigan tarif uchun boshqa consumer behavior, usluga sotib olamiz. Mana hozir hali reklama qilganmiz, hali test rejimda uje qanaqa zagruzka, marketing ham kerak emas. Chunki sababi qilib qo'yilgan uje. Endi uni upakovka qilib pozitsionirovat qilib, pricing strategiyasi, protsess strategiyasi, packaging strategiyasi, people strategiyasi, boshqasini har doim aytaman. SWOT analiziga qo'yasiz, 12 P ga qo'yasiz, o'sha instrumentga bunday qo'ysangiz, hammasini shu ikkita narsaga qo'yaveriladi. Usulga sotib olasizmi, unga boshqa 12 P ga qo'ying. Produksiya sotib olasizmi, boshqaga qo'ying. Chekingizni narxini ayting. O'sha men bergan puzzlega yoki men bali nima bo'ladi-yu, yoshligimizda bolalarimizda o'yinchoq bo'lardi. Do teshikda ichida yulduzni yulduzga tiqish kerak, dumaloq dumaloqga tiqish kerak. O'sha narsaga bu narsani to'g'ri qo'yib chiqsangiz hammasi to'ladi. Tema yopiladi. O'shaning uchun o'sha instrumentni ichiga do qo'yasizda sotuvingizga, perekavoringizga ta'sir qiluvchi tashqi omillar gaplashadi. Kim bilan ishlashingizga bog'liq, sizni poweringiz, pozitsiyangiz kuchli emasligi juda ko'p faktorlar bor. Hattoki tashqi omillar bor. Konkurentingiz ko'p bo'lsa, pozitsiyangiz boshqa. Konkurentingiz kam bo'lsa, pozitsiyangiz boshqa. Sizda unikal tovar yoki unikal xizmat bo'lsa, xohlasa qolmasa o'zi pishib turibdi kelgan. O'tda sal dajimingiz oson bo'ladi. Konversiyangiz oson bo'ladi. Juda qiyin
soha, qiyin produkt, u boshqacha. Lekin konkurent ko'p. Klientni 50 ming dollar puliga 20 ta developers kompaniya hujum qilyapti. U klient puli bor galasavat qiladi. Xuddi shunaqa siz uy developer kompaniyasi. Sizga kelyapti g'ishchilar, sizga kelyapti boshqalar. Zakupchilarni pereговорda. Siz boyiga hali medalni qaysi tarafidasiz? 6 tarafidanmi, 9 tarafidanmi? Siz sotib olmoqchi bo'lsangiz, pereговорda qanaqa dajim qilishingiz kerak? Siz olmoqchi bo'lsangiz, hattoki Rossiyada shunchalik kurslar ko'payib ketganki, zakupchilar uchun endi nima deyishidan qat'iy nazar, birinchi etish kerak, maskhov etish kerak degan majburlar. Vücuğa barzeyle degen soğalı beresan dedi. Cinnimizi tam izketken mi dedi. Şuna kıyam kımmatı buladım dedi. Otta onu duhu göt kızıp koyuş kere dedi. Tekinge versen şu vücuğa barzeyle ve dalsın adayta şu dengi platı dedi. Karayın manipülatsı periga vardı. Bir de doğdur atadı ken özge keler. Mazga adı keyset ama. Bize Zafar ekem, Ali Şer ekem, hamamız ulpatta oturumuz. Ali Serkam ulpatda 10-15 kishida bu kafechilarni boshqa marhamatda hamma oldi bir Zafarga u yaltiramadilar. Ali Shirsayev va Zafar Qoshimov haqida kays. Xolisilik qo'yveringlar. Ali Serka, Zafar aka, bolalaringlar bizni qiynab tashlashyapti. Deyna, bolalarimdan so'rasam, deyarli foyda qilmayapmiz. Deyapti. Bolalar shunchalik hali qopol qotgan vijdonsizlar chiqib qiynaydimi? Deyarli o'sha foyda qolmadi kartinka bilan ishlashdi desa, ha, shunaqam dedilar de. Hozir men telefon qilaman la. Biz bilan odatda odamlar ishlaganda zarar qilish kerak, bular foyda qilayotgan ekan, yana qiynaylar deb aytaman deydilar. Ey yo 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 deydilar. Qichmasmi? Voy, yo'q e, uzr demayapti. Odatda biz bilan ishlaydiganlar foyda ham qilmaydi deydilar. Qarang, pereговор qanchalik nima. Ya san biz bilan ishlaganingga rahmat desangchi. Karzinkani polkasiga kirganingga rahmat desangchi degan pozitsiya turibdi-da. Xarizma. Voy kirvasam mayli, chunki men uchun MVP bo'ladi, men uchun portfolio bo'ladi. Karzinkaga men uchun bachkam kiribdi, Karzinkaga palonchi kiribdi deb bunda olib qolsa nevigidni, lekin Karzinkaga kirsam qolgan supermarketga ketadi. Xudo infaktorga chiqsam boshqa joyda menga nima qiladi deydi. O'shaning uchun pereговор zakupchik bo'lsangiz boshqa pozitsiyadasiz. Nafaqat sotuvchilar, sotib oluvchilar ham keling. Chunki consumer behavior borda sotib oluvchilarning psixologiyasini tushunsangiz, sotuvchilarning psixologiyasini tushunsangiz radarga antiradar kiyishni tushunasiz. Men siz shapkangizni kiyib ko'raman yoki o'zim shapkamni kiyib ko'raman-da. Bundoq yana keyin klient hisobidan biz hattoki umid fondiga topshirganimizda yoshligimizda bolalarimiz bilan shogirdlar, shogirdlar deman, do'stlarimiz bilan, kursdoshlarimiz bilan tapit qilish vazifasini o'ynadik. Hammamiz tezki kiramiz-ku. Mana men sabisiydin kirom. Salla mana shu urib tashlashinglar kerakki, men dabdalam chiqsin-ki, o'tdi oson bo'lsin. Vucheni, slojda legko bayu. Xuddi shunaqa hamma berilayotgan savollarni aslida sotuvchilar klient shapkasini kiyib, sen quloqiga tepasan, men oyog'i ko'raman qilish kerak-da. Sotuvchilar shu trenirovka dabdalas chiqish kerak. O'shuncha pereговор signaliga qilsangiz, siz klient shapkasini ko'rishingiz kerak. Nimaga klient ochiq pereговорda yotqizgandan ko'ra yopiq pereговорda bitta xodim keldimi, 8 ta xodim sizga bergan hamma sopravojdeniyalar bilan qilib ketdi. Bir-biringizni audit qilishingiz kerak, bir-biringizni chekap qilishingiz kerak. Telefonda o'zingizga anonim klient vazifasini qaratishingiz kerak. Nimaga sota olmayapti? Shundoq sizga ko'rinmagan aybingiz xodimingizga, shogirdingizga ko'rinadi. Qani mamdod dedi, mundoq dedi. Sizga siz tushgan hamma nimalar bor-u? Vazrajenlar bor-u? Voy, men senga vazir ko'rsataman deysiz-ku. 255 ta vazrajenni hammasini 255 ta bilan tapit qilishingiz kerak. Bular o'ziga tushgan 316 ta vazrajenni siz bilan tapit qilish kerak. Shunda immunitet pishadi. O'shancha albatta sotuvchilar ham va sotib oluvchilar ham tushish kerak. Chunki sotib oluvchilarning psixologiyasini bilsangiz, ular bilan da'tirasiz. Men uni kecha o'tganman deysiz. 6 kere 6 desa, kecha 6 kere 6 tapit qilish kerak, 36 kechqin yo'q, senga aytaman 36 degan deysiz. Uxlab yotganda 8 kere 8 desa, 64 mi? Na, ila 64 deysiz kerak-da. Chunki bu probek deydi. Xodim bilan tapit. Xuddi shunaqa sotib oluvchilar kelib tapit qilishini, oluvchilarning psixologiyasini ko'rsa, sotuvchilarning psixologiyasini ko'radi. Chunki zakupda ishlayapsiz, siz bilan qanaqada ishlasa,
o'qitayman, manaqa menga manaqa manaqa uslubda ishlayapti. Va xuddi shunaqa men sotib otganda radarga antiradarlarni nima qilasiz? Yoshligimizda taekvondoga yoki karatega borsak, udarlarni prorabot qilardik, keyin zashitalarni prorabot qilardik. Hozir mana udarda ishlading, chunki sen ringga tushasan dedi. Endi zashitaga ishlaysan, boy qara, boy sen ko'rdi-yu. Mana bunda o'g'irasan, bunda o'g'irasan desa, bunda o'g'irganda bunda zashita qilasan, bunda o'g'irganda bunda zashita qilasan deb o'rgatadi. Xuddi shunaqa bu perigavorda farqi yo'q. Ham udarga, ham zashitaga atrobatlik qilish kerak. Albatta bularni ham bir baholiqdir harakat qilamiz. Sotuvchilar bilan ishlaysizlar, yoki klientlar bilan ishlaysizlar. Sizlarni qiynagan savollar va sizlarni o'ylantirayotgan savollar va sizlarni kalibrlaringizdagi. Chunki men aytaman, men milliardlik sotuvni qildim, ba'zida sizlar millionlik sotuvni qila olmaysizlar. Farq nimada? Farq sotuvchida. Nimaga asaniga milliardlik sotuvni sota olgan va klientim yana milliard to'lab, yana rahmat deb, yana uzr degan, a millionlikka men samatsiki, eng asosiy narsa samatsikida. Eng asosiy narsa duxda. Потому что у него дух они дитин, духи или она прокачка или она промахнулся, а дух уже ну блин келади, шпагат точка не знаю какие, мана казначка не какие, мана как между прочим бабкалад, шпагат точ трорушкери, что мне шпагат точ, чучун саматинки из бала, харизма из бала, устоз из бала, атмосфера из бала, сиз территория из да, да хорошо, я джани савсон, а какие фили из, харизма из, хамаз ге бала. Praktikum jarayonida men u yoki bu instrumentlarni yorataman. Tinchlik, xotirjamlik, tansihatli bo'lsa odatda 60 ta slaydini 18 ta yoki 20 tasidan ortmayman. Nechta slaydimni birinchi qismda berishga ulgurishimdan qat'iy nazar. Xudo xolisa ikkinchi qismimizda coffee break'dan keyin savollarga bog'lab javob beramiz. Chunki odam anatomiyasiga o'xshaydi. Men u chochidan boshlab hali nima deydi? Og'zigacha yoki burnigacha kelsam-da sizni pochka qiynayotganmiz. Shuncha mavzu katta, xudo xolasa mana juda katta salohiyatli ishlarni oxiriga yetkizdik. Aslida bu bir oylik kurslarni bir qismi. Hattoki bitta mana shu perigor qismiga o'zingiz aslida yo intensiv yoki zooming qilishim kerak. Chunki zooming deganda bugun 12 ta piga shu bitta perigorni qo'ysam 12 ta dars. 12 ta piga qo'yib perigorga bog'langan rakurs 12 ta dars qilsam, o'zi zooming kursi chunki har xil rakursdan. Perigovorga place ahamiyati, perigovorga price ahamiyati, perigovorga people'lar ahamiyati, perigovorga packaging ahamiyati. Bo'ldi, o'sha joyni bunday aytib bergandan keyin bugun packaging bo'yicha savollarni beringlar desam, pitsachi bilan kvartirachini savoli boshqa-da. 1 millionlik sotuvchi bilan 1 milliardlik sotuvchini savoli boshqa. Göz zakaz bilan ishlaydigani, B2G bilan ishlaydigan, B2B bilan, B2C bilan ishlaydigan uchun savol boshqacha. O'sha uchun azizlar, xudo xolasa, tadbirda birinchi qismida tezlarni, mavzularni bir qilasmi yortaman. Ikkinchi qismida perigovorga oid har qanday savolingizlarniki, agar siz biznesingiz, mani biznesim bo'lsa, siz o'rningizda, siz sotayotgan mahsulotni men sotsam yo meni bolam yoki men uchun eng qadrli yaqin inson bo'lsa, qaysi savolga javob beradi? Masalan, siz bo'lsangiz qanaqa qilardingiz degan savolga xudo xolisi birgalikda javob topishga harakat qilamiz. Biznesimizni eng katta muvaffaqiyat omili o'sha Henry Ford'da ham aytilgan adashmasam iboralar bo'lsa kerak. Binolarimni olib tashlash, texnologiyalarimni olib tashlash, aborlarimni olib tashlash, know-howlarimni olib tashlash. Meni kamandan mamnun qolsa, men bundan zo'rini yarataman. Qarang, kamandani muhimligi boy people bo'ldi. Ba'zida ko'p rahbarlarni ko'rsak, Hasan aka, pul bermaysizlar, 2000 ta xodim bor deydi. Qattiq naq qilasizlar deydi. 500 ming berasizlar, men 5 millionlik xodimimda bunaqa motivatsiya yo'q. Bolalaringlar boshqacha deydi. O'sha xodimlar bilan ham perigovorda gap qotdi. Xodim kelajakda salohiyatni ko'rsa, bitta kinoni birinchi seriyasini ko'rib qolgan, 8 ta seriyasi shunaqa qiziqlining ko'zi oxirigacha yetish uchun ham shu kitob oxirigacha yetkazib qo'y. Shu kinoni oxirigacha ko'rib qo'yish uchun ham va holat o'zgarmaydi, munosabat o'zgaradi. Xodimlar bilan perigovor ham juda muhim. Qandoq qilib bu zo'r zo'r talantlarni topasiz? Qandoq qilib bular sizga xuddi kechasi yu kunduzi ertalab 6 dan kechasi 12 gacha yana ba'zida tanbeh ham berib qo'yamiz. Gapingni ko'taradi. Men kesar do'qilay. Stadioningga ham direktoringga ham ikkita bakovisi denga deb ketadi. Layanisi yo'q dedi. Hatto xodimlar bilan perigovor qilaysiz. Klientlar kelib pulimni olaman deb pulam berib, yana duo qiling deb rahmat deb yana bir qism qistirib ketishini orqasida ham perigovor bo'lganda xodimlar ham ota-onasi kelib, men bitta 5 millionga, 2 millionga
Mana beray desem, yo'q, mana shu yerda kelsa, men kerak bo'lsa pul beraman, yoningizda ishlasin bolasi deb. Xodimlari eng zo'r xodimlar bu yerda ko'zi yonib ishlashida ham biznes egalari xodimlariga bo'lgan munosabati va xodimlarga bo'lgan pegavori sifat qatta desa, o'sha dilini og'irta olmasdan, shashini qaytara olmasdan, qiynab qo'yib dilini ranjitmasdan naborot motivatsiya qilish ham bu xodimlarga bo'lgan pegavor juda muhim pegavor. Agar xodimlaringizda ham muammo bo'layotgan bo'lsa, bu ham pegavor. Xodim ketayotgan paytda ushlab qolish. Menda yaqinda shunaqa bo'ldi. Eng mo'jiz qadrli bo'lgan shogirdim asaniga duo qiling degan paytda oh dedim. Nahotki o'sha kunlarga keldim dedim. Bir oy, ikki oy shu nima qildi, chunki 10 yildan ziyod ishlagan. Lekin mana bugun yana o'sha mani safimda. O'tdi ham pegavor. Pegavor, pegavor va yana pegavor. Chunki hayot shaxmat. Nima berasiz, qanaqa qadriyatga, qanday dialogga kirasiz, qanday ushlab qolasiz. Va qanday unga kerakli qiymatni yaratasiz. Eng asosiy pulni mehnat uchun oladi. Nima qiymatni olaman? Nima birinchi shakka beramanki, qolganda oxirida 10 ta yana nimanidir, nima mani ushlab turibdi degan savollar o'tadimi ba'zida? Hozir shu turishda kamida 3-4 million, 5 million ko'proq berishsa ham topaman shu, lekin kim kimlardir 100 dollar uchun, 50 dollar uchun, 200 dollar uchun ketdi, nimaga mana shu yerda ishlayapman degan savollar ba'zida o'zimiz o'zimizga beramiz-da. Hali nimadir qiladigan ishim bor, hali oxirigacha yetkazadigan ishim bor, hali zerikmadim, hali bu yerdan o'rganadigan narsam bor, hali mana bu kamonni oxirigacha torta oladigan joyim bor. Bundoq qildim, zerikdim, bo'ldi. Pulni u yoq ham boshqa joy ham bera oladi, lekin korxonaga kelganda, rahbariga kelganda, biznesga kelganda hali donosi suvi tegigacha bundoq qilsangiz basenga oyog'ingiz zerga tegdi, bo'ldi, man kashqu bo'ldim bo'tdi deydi. Sizni biznesingizga kelganda hali choching, boshingda nechta, sochingda nechta tolang bor bilaman, ichingda nimang bor bilaman, hali oxirigacha kashqu. Inson bir kitobga o'xshash kerak, biznes ham, korxona ham, korxona rahbari ham.